Assalomu alaykum, akalar. Bugun 4-iyul 2026-yil, Qashqadaryo viloyati, Qarshi tuman, Pochin qishloq mol bozoridamiz, akalar. Mollarga baho berasizlar, akalar. Ma'lumotlarni o'z egasidan so'raymiz. Son nechta aka bular? Bular soni 70 ta. Soni 70 ta. Necha pul narx aytyapsizlar? 8,5 ming deyapti. Tishlari qanday aka ular? Ikki tish bari. Hammasi ikki tish qo'ya. Bari ikki tishdan. 8,5 million narx aytyapsiz. Bozor necha bilan so'rayapti? Har xil 67, 66. Telefon nomeringizni ayting. 50lik. Aha, 50lik. 8,5 dema kam bo'ladi. 95 97lik ko'ring. 97lik. 200 200 0476. 0476. Telefon ko'rasizlar. Hammasi yosh mol akalar.